Audio Jungle. Assalamu alaykum aziz bolajonlar. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Mana des baraka topinglar. Va sizlarni muborak bot etish uchun sovuq sovuq o'lkalardan olis tog'lar u qirlar osha sizlarni xursand qilish uchun sovg'a salomlar bilan tashrif buyurdik. Kimga sovg'a salom kerak? Qani? Agar kim chiroyli she'rlar o'qib bersa, ajoyib sovg'alar ulashamiz. Kela qolasizlar. Rahmat qani. Qanday janoblar sovg'alar ulashing ajoyib mashina. Qani. Bizning qo'noqlarga ozoda qizdan olgan yechib sovg'a mo'l qopdi bering yoqday qo'l qopdi. Rahmat qani. Avtomobil ulashamiz bolajonlarimizga mana shunday chiroyli sovg'alar muborak bo'lsin. Qani kimni navbati? Ismingiz? Muhammad Ali. Muhammad Ali'dan chiroyli she'rlar. Qal bobomiz oppoq peshanasi, yalpoq ko'zi qora bilan unga ko'pay eng inchoq. Rahmat. Qani ko'pay inchoqdan bitta ulashamiz. Bo'ladi. U qizaloqlarimiz ismingiz? Zulfiya xonimdan ajoyib she'r. Vatan mening onamsan, issiq quchog'ing olamda yagonamsan, aziz tuprog'ing kelajaging buyukdir, yashna doimo vatanim seni bugun dunyo. Malis vatan haqida ajoyib she'r uchun chiroyli qo'rchoq. Qani? Ana. Kichkina qizil og'iz bitta she'r. Qo'qobamiz oppoq, peshanasi yoppoq, ko'zi qora, burni oq, yuzi o'yinchoq. Maladez, kichkintoyimizga qani, chiroyli o'yinchoq, qani, xo'p, maladez, qarsagilar, bolajonlar, xursandmisizlar? Qani, birgalikda, yangi yil bayrami, barchamizga muborak bo'lsin, birgalikda, barchamiz, bir-birimizni, tabriklaymiz! Aziz bolajonlar, faqat sizlardan bir iltimosimiz, yaxshi va a'lo baholarga o'qinglar. Kelasi yil yana ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar. Xayr! Let's go.
Adam aynalay elenip elenip olvalay anamni ko'rgani boraman yo'llarim tikanlar tussa ham boyimni tikanlar ussa ham elenip elenip bo'lsa ham onamni ko'rgani boraman. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin aziz bolajonim. Biz sizni tabriklash uchun olis-olislardan tashrif buyurdik. Sen esa bizga bolajonim she'r aytib berasanmi? Qanaqa she'r? Bolajon, isming nima? Daniya. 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 Daniya Azbekka hozir mana chiroyli sovg'alarimizni taqdim qilamiz. Bayraming muborak bo'lsin. Mana bu yitsa. Bu o'rda jiga. Yaxshi aytganini qilib, ko'proq she'rlar yodlasang, senga yana katta sovg'alar olib kelamiz. Maylimi? Hayya! Assalomu alaykum, xonadon sohiblari. Mana biz bugun baxtli kunlar agentligi ijodkorlari nomidan baxtli kunlar agentligining mana shu dunyogira Boburjon qadrdon do'stimizni xonadoniga bayram bilan shaxsan administratorimiz bilan birgalikda tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bayram mana shu xonadonga muborak bo'lsin. Bolajon, bayram muborak bo'lsin. Uyg'otib chiqdingizmi? Bu menimcha tush ko'ryapman bo'lyapti. Ya, u panda, mana Mickey Mouse, mana. Oh, Mickey Mouse, panda, qorbobo, va Qirg'izistondan mehmon. Xo'sh, marhamat. Bobojondan chiroyli tabriklar, tilaklar. Rahmat. Mana shu Qizlar, Bobojon kelinim.
Xudoya uzoq umr ko'rsin, sog' bo'lsin. Charchamasin, mana shu yangi yillarga ham omad keltirsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu navarlarim unib o'sib katta yigitlar bo'lsin. Ilmli, bilimli insonlar bo'lsin. Elga xalqqa xizmat qiladigan yaxshi insonlar bo'lsin. Sizlarni ham mana shu kirib kelgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Uzoq umr ko'ringlar, sizlarni ham ishlaringizga omad. Doimo mana shu sog' bo'linglar. Rahmat katta. Sog' bo'linglar sizlar. Qolaveringlar. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Sobirjon xonadoniga, bizani xonadonimizga. Sizlarni ham yangi yil bilan tabriklayman. Baraka topinglar iloyim, endi hali xizmatida. Hormay bo'lmay, har doim mana shunday kuch-quvvat beraversin Alloh. Yangi yilimiz omadli kelsin. Allohim ko'p ta'sirasin. Qatorida musofirda yurganlarni hammasini asrasin. Allohim barakatni yog'dirsin. O'ylab kulib niyatlariga yetib bag'rimizga qaytib kelsin. Bolalarni baxt kamolini ko'rsin. Har doim tokkalarimizga shunday o'yin kulgi to'ylarga buyursin. Sarvinozga alohida rahmatlarim sizga. Qo'shaqari hammalaringizga ham. Faqat xizmatga kelyapsizlar, lekin o'tirib bir kelib choy ichmayapsizlar. Nasib bo'lsin. Kiringlar bir kelib choy ichinglar. Katta rahmat sizlarga. Sizga ham kattakon rahmat. Va Elnurbekjon, Elnurbekka chiroyli qorbobolning sovg'alari muborak bo'lsin. Rahmat. Bayram sovg'asi. Xayr, salomat bo'l Elnurbek. Elnurbek sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin. Bugunda mikinamiz. Assalomu alaykum bolajonlar, assalomu alaykum xonadon sohiblari, sohiblari. Biz mana shu xonadonga yangi 2023 yil bilan barcha bolajonlarimizni tabriklash uchun baxtli kunlar agentligi ijodkorlari nomidan tashrif buyurdik. Bolajonlar, yangi yilingiz muborak bo'lsin. Qani bolajonlardan kimlar bor? Kela qarasiz. Yuqorida bo'lgan bo'lsa. Ana ularga panda janoblari qopimizni ochamiz. Agar kelib biz bilan salomlarini bizga ulashsa, sovg'alarini taqdim qilamiz. Qani kimga sovg'a kerak? Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Marhamat. Mana shu kuzatuvchilarimizga bayramona tabriklaringiz. Rahmat. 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 Rahmat.
sizlarning ko'nglingizni ko'tarish, ajoyib sovg'alar ulashish uchun tashrif buyurdi. Marhamat, chiroyli sovg'alaringizni qabul qilasiz. Olis-olis o'lkalardan tashrif buyurdik.
Yangi kirib kelayotgan qaysi yil? Yangi yil. 2023. 2023 yil muborak bo'lsin qani. Yangi yil haqida, vatan haqida kim she'r biladi? Oqsoqol. Hay. Молодец, bitta sovg'a ulashamiz. Sovg'a bo'lsin. Qanunda tez etish aytamiz. Qani? Qani g'ildirakni g'ildiratdi. Snegidet. Значит, скоро Новый год придёт. Спасибо, молодец. Yangi yil barchangizga muborak bo'lsin deb qolmas. Qani, sizlar bir ishingiz bo'lsa-da, bizni kuzatayotgan bolajonlar uchun tabriklaringiz. Rahmat, kelganlaringiz uchun, kelayotgan yangi yil hammaga qutlug' bo'lsin, barakali bo'lsin. Hammaga yangi yilni tabriklaymiz. Rahmat sizlarga ham yangi yil yangi omadlar olib kelsin. Sizlardan iltimosim faqat a'lo baholarga o'qinglar, bo'lmi? Xayr bolajonlar, yana ko'rishguncha. Kelinglar. Panda, Mickey Mouse va Qorbobo sizlarni tabriklash uchun muborak etish uchun tashrif buyurishdi. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin. Qani, kimga sovg'a kerak? Bega, ismingni ayt. Boburjon. Boburjon, agar Boburjon chiroyli shirqsa sovg'asini beramiz. Tabrik aytay sizni do'stlar yorolarga yangi yil, yangi bolalar bilan yeru osmon birga jo'r bo'lar, nurli xush ayyomda xush xabarlar bilan. Ey qarsigilar Boburjonga. Xo'sh, Boburjonni ham so'rasiz. Biz hozir ismingiz Sevinch. Sevinchjon, qani sovg'a? Beramiz. Siz esa she'r. Masha
yashasin. Anlaşmazlar etti. Yedi ola. Kurtardı. Hadi yukarıdınız. Evet. Yine sizler gibi olacağım ya. Ben sizlerge kanaka soru geldim. Ben sizlerge sihirli şokolat olup geldim. Ana şu şokolat ne tatlı durgen insan bo'ylari mana shunday o'sib ketar ekan, sochlari mana bu yerga kelar ekan, o'g'il bolalari esa mushaklari kuchayib ketar, xalqga o'xshab qolar ekan. Yeah.
qilding. Rahmat, ayt, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, ketamiz. Hayır, yana ko'rishguncha bolajonlar. Sağ, selamat bo'ling. Yangi yo'l muborak bo'lsin. Biz baxtli kunlar agentligiga administratori Sarvinoz Oltinboyeva xonadoniga ularni tabriklash uchun muborak bodidishdan tashrif buyurdik. Va vaslidan otamizni taklif qilamiz. Qadamiz Yangi yil haqida, vatan haqida she'r. Yana oldinlarga so'r millari. Hayot sabog'ini, hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar tullaradi umr daftarim. Bu yolg'on emas, va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas, va yoki ro'yo. Ey rahmat qarzigilar, lekin biz chiroyli tabriklarga qo'shimcha qilgan holda mana shu yigitchaga chiroyli tarbiya bergan otasidan, onasidan tabriklar eshitamiz. Assalomu alaykum aziz qorbobo. Sog'-salomat yuribsizmi? Yana bir yil oshib kesib, yana bizning xonadonimizga tashrif buyuribsiz. Sog'-salomat yuribsizmi? Qayerlardan keldingiz? Uzoq o'lkalardan, o'rmonlardan keldingiz, adashmasam. Hamma joydan kelibsiz, bizning xonadonimizga charchamasdan keldingizmi? Nodirbek uchun ajoyib sovg'asini taqdim etamiz. Sovg'alar muborak bo'lsin, Nodirbek. Mana shu yigitga qaramiz. O'qishingiz davomida ulkan omadlar, zafarlar tilab qolamiz. Nodirbekda chiroyli o'yinlarga taklif.